Aldayapsan, a? Yo'q, rostdan. Lavs. Ko'rishgan? Ko'rishgan ko'pmiz. Qanday bo'ldi Dubay? Taassurotlar qanday? Yaxshimi? Yoqdimi? Qiynalib kelganlarim bittada chiqib ketdi. Maza qilib dam olding. Yana kelasan, Xudo xohlasa. Да. Nasib bo'lsa, yana chaqiraman. Yaxshi kunlar bor oldinda. Любой payt chaqiraman. Молодец. Rahmat kelganing uchun kattakon. Efir uchun, boshqa uchun emas, chin yurakdan aytyapman o'zim. Допустим, этот syurpriz qilib kelsam hech bildirmasdan. Farqi yo'q. Kelganingni bilishim kerak-da. Men misol qanday? Как bir-birini.